15 yil ayolingiz xiyonat qildi. Ha, 12 yil yashadik, uchrashdik, biz 5 yil birga edik. Buni sezasiz, baribir buni sezmaslikda iloji yo'q. Xuddi begonadek bo'lib boshlaydi. Birdaniga nimadir bo'ldi, bilmayman, nima bo'lganini tushunmayman. Qandaydir mast holga tushib qoldim, mast odamdek bo'lib qoldim. Yana tushunmay qoldim nimanidir o'tkazib yubordimmi, endi miyam meni qabul qilmayotgandi. Ayolimni qo'llaridan ushlab, bolalar kutyapti uyda, yurib ketaylik dedim. Siz xiyonat ham kechirmoqchi edingiz-a? Men uni kechira olmasdim, lekin har holda hech nima qilmasdim. 4 ta bola uchun er-xotin sifatida yashashga majbur bo'lardik, xolos. To'g'risini aytsam, shu vaqtda o'zimni tepadan tashlab yubormoqchi edim ko'prikdan. Shu tashlaganimda mashina ezib ketsin, birato'la hammasi tugasin deb o'yladim. Yoniga o'tirdim yerga. Quchoqlab yana shu gapni qaytardim, uyga ketaylik. Iltimos. Hammasi shunchaki tinchlik bilan tugashini xohlardim. Hatto yonimda pichoq borligini ham esimdan chiqarib qo'ygandim. Bo'ldimi, hammasi shunday tugadimi dedim. Tugadi dedi. Bo'lmasamki o'sha oldingi vaqtlarda bir marta bag'rimga bosgan dedim. Shunday xayrlashaylik dedim. Shu vaqt yonimdan pichoqni chiqargan ekanman. O'sha u yerni eslolmayman chiqarganimni. Birinchi pichoq urganimda eslayman xolos. Hammasi juda tez bo'lib ketdi. 5 daqiqaning ichida aylanib ketdi hammasi. Jonidan kechib yaxshi ko'rgan odam hech qachon hech kimga bermaydi-da uni. Ehtiyot bo'lish kerak xolos.